turkiyaning o'zbekistondagi elchixonasi tomonidan o'zbekiston ommaviy axborot vositalari vakillari uchun 7 kunlik press tur tashkillashtirildi hozir shu haqida o'zining xilma xilligi bilan hayratlanarli bo'lgan istanbul dunyodagi eng qadimgi shaharlardan biri u son sanoqsiz qalblarning muhabbatini qozongan barcha madaniyatlar va davrlar unda o'z izini qoldirib uni haqiqatdan ham noyob qildi istanbul ko'chalarida barcha davlatdan sayohat istagida kelganlarni topish mushkul emas ayniqsa o'zbekistonliklarni kecha keldik joylashdik yaxshi dam oldik mana bugun endi sayohatni boshladik mana hozir Sultan ahmedni ko'rib <laughs> chiqdik endi mana bu yerlarni ko'ryapmiz endi hozir Ayasofiyaga boramiz aroqlik xordiq tilayman markaziy <much> osiyo delegatsiyasi ham ushbu go'zallikni tomosha qilish uchun turkiya ko'chalari bo'ylab sayohatini boshladi ozarbayjon qozog'iston qirg'iziston va albatta o'zbekistonlik delegatsiya a'zolarining birinchi manzili ota turk madaniyat saroyi yong'in sabab 8 yil faoliyat yuritmagan ushbu inshootda hozirda kino saroyi galereyalar o'rnatilgan. 2008 yildan buyon esa tashrif buyuruvchilar uchun eshiklari doimo ochiq bu ota turk madaniyat markazi yaqin yillardan boshlab san'at ishqibozlarining sevimli maskaniga aylandi sababi bu yerdan turli eksponatlar zamonaviy san'at galereyasi va ajoyib kutubxona joy olgan shuningdek mazkur markazdan o'rin olgan konsert zali yirik tadbirlarga ham mezbonlik qiladi ota turk madaniyat markazi istanbulning taksim maydoniga qaragan chap jabhasida joylashgan uning 410 kvadrat metrli galereyasi o'zining to'r burchak shakli va dizayni bilan ko'rgazmalar uchun mos joy bo'lishi hayratlanarli madaniyat ko'chasiga kiraverishda joylashgan teatr zali esa 781 kishiga mo'jallangan. zal joylashgan binoning pastki qavatlarida teatrga xizmat ko'rsatuvchi duradgorlik temirchilik tikuvchilik sexi kabi dekor ustaxonalari omborxonalari va rassom xonalari o'rin olgan shuningdek bu yerda kutubxona ham mavjud istanbulda bu kabi hayratlanarli manzillar ko'p ular haqida sizga yana keyingi lavhalarda xabar beramiz